Zillarni ko'rganman, lekin bunaqasini ko'rmaganmanda, akam, qarang. Pultni bosdim, oynalar ko'tarilyapti. Zavod bo'lishini ko'ramiz. Voy, boy akam, nima deyapti? Zavod bo'lishini qarang, buni ballonlarni qarang, ey. Бескамерный. Yangi yangi ballonlari bilan. Bunaqasi boru kamdan kam bo'ladi. Qarang, holatini qarang mashinani. Yana zavod qolman mana. Qarang, yangi 100% ballonlar. Diskalari бескамерный. Keling, orqalarini ko'rsataman. Keling, keling, keling. Qarang mashinani. Mana bu joyiga borib, yomon besh ketdim-da, mana buni qarang, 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 qarang. Ay, to'lib kelyaptimi? Ha? Bitta layk bosib qo'ying. Siz uchun xizmat qilyapmiz, qarang. Mashinamizni temir bort. Tepasi тентовка li emas. Xo'p, gaz balloni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta gaz balloni bor ekan. Ramada umuman трещина si вообще yo'q ekan. Hamma joyda mana габаритка lar qo'yib qo'yilgan, ko'ryapsizmi? Xullas, чётко. Olasiz, minasiz. Mashinani o'chiramiz, qarang. Voy, nima deyapti? Keling bu yoqqa. Motorlari Ural ekan, umuman moy emas ekan. Ходовой larni ham qilib qo'yishgan ekan mashinani. Tayyor olar ekansizlar, minar ekansizlar. Videoga обязательно layk bosib turing. Ishoning, нереальный narxda qo'yib beraman. Juda arzon qo'yib beraman. Keling yaqinroq. Ichlari bilan sizlarni tanishtirib chiqaman. Keling. Bismillah. Oynalari полный электронный. Mafonni qarang, mafon, kolonkalar, barlar. Xullas, пол оборота zavod bo'lar ekan. Ozgina mana gidravlikasida ishi bor ekan, ozgina. Boshqa joyida xullas, xudo xolasa, umuman aybi yo'q ekan. Tayyor olar ekansizlar, bosib yuboradigan joy ekan. Shu mashinani sizlar uchun 81-yilda ishlab chiqarilgan ekan aytgancha. 6000 dollarga qo'yib beramiz. Ishonasizmi? 6000 dollarga bosib yuborishingiz mumkin bo'ladi. Bilaman, bu yerda qolib